Xo'p, responsive web design certification ochamiz. Responsive web design principles bo'limida birinchi qismidan boshlaymiz. Demak, responsive web design challenges bunda aytyapti. Veb-saytni har xil turdagi, har xil o'lchamdagi displeylarga dizaynlashtirish va media query'lar yozish bo'yicha bo'ladi. Bu bir responsive web designni kichik bir qadam bo'ladi. Demak, go to the first lesson. So, media query'lar bu CSS3 da introduce qilingan texniklardan biri. Ya'ni siz ma'lum bir qoidalar bergan holda veb-saytni dizaynlashtirishingiz mumkin. Misol uchun, device'ni display shunaqa o'lchamga ega bo'lsa, web sahifadagi elementlar bunaqa ko'rinishdagi, ya'ni kichik bo'ladimi, kattaroq bo'ladimi? Misol uchun, xuddi dasturlashda if else switch yozgandek ko'rinishdagi narsadek bu media query yozish. Ya'ni mana ko'rishingiz mumkin. Max with 100, ya'ni 100 ga yoki 100 dan past qiymatga ega bo'lsa, bu yerda mana shuni if deb olsangiz, bu yerda then qismini yozasiz. Ya'ni agar shunaqa qiymatlarga ega bo'lsa, bu yerda CSS'imizning qoidalari yozib o'tiladi. Mean height deyilgan. Bunda aytyapti, okay. So, following media query returns the content when the device height is more than or equal to 350. Demak, mean height bo'ladigan bo'lsa, 350 ga teng yoki 350 dan katta bo'lsa deb belgilangan. Ya'ni bu minimum, eng past bo'lishi imkoniyati. Bu yerda max width, ya'ni eng baland qiymat deb olishimiz mumkin. Mana shu yerda o'zingiz tushunib olishingiz mumkin. Chuqurroq, aniqroq qilib berilgan. Demak, biz nima qilishimiz kerak? Add a media query so that p tag has a font size of 10 pixels when the device's height is less than or equal to 800 pixels. Xo'p, mana bu yerga yozishimiz kerak ekan media query'imizni. Ya'ni max height'imiz 800 piksel bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 800 ga teng yoki 800 dan past bo'ladigan bo'lsa, p elementlarini font size 10 pikselda bo'lishi kerak. Demak, yozamiz. Media query'ga max height 800 piksel va ochib olamiz. Buning ichida endi CSS rule'larimizni yozishimiz mumkin. Nima qilish kerak? Font size 10 piksel qilamiz. Menimcha tayyor. Bu yerda tekshirishimiz mumkin. Xo'p, test qilamiz. Ajoyib. Mana to'g'ri ishladi. Keyingi challenge o'tamiz. Xo'p, responsive web design principles make an image responsive. Va endi web sahifamizda rasmlarni, image'larni responsive qilish haqida bo'ladi. Xo'p, buning uchun o'zini CSS propertylari mavjud. Foydalanishimiz mumkin. Aynan ko'rib mana img image tagini quyidagi qiymatlardan foydalanishimiz mumkin. Xo'p, nima deyilgan bu yerda? Add the style rules to the responsive image class to make it responsive. It should never be wider than its container. Okay, and it should keep its original aspect ratio. Ya'ni rasmni o'zini aspect ratiosini qoldirishimiz kerak. Ya'ni xira bo'lib yoki umuman ko'rmasdan qolmasligi kerak. After you have added your code, resize the preview to see how your ya'ni biz buni resize qilib natijamizni tekshirishimiz mumkin ekan. Xo'p, biz nima qilishimiz kerak? Aynan mana shu responsive image class uchun shu image'ni boshqaradigan kodimizlarni, rule'larimizni yozishimiz kerak. Demak, max width 100% bo'ladi. Bunda nima bo'ladi? Max width 100% deganimiz to'liqligicha kenglikni oladi. Keyingisi display block
display block nima qiladi? Display block elementni, ya'ni birorta bir elementni, mana shu rasmni bitta independent block sifatida oladi, ya'ni yangi qatorda yangi block sifatida oladi va to'liq kengligini ham o'ziga oladi. Heightimiz auto bo'ladi. Auto nima qilib beradi? Bu rasmni, image'ni aspect ratiosini saqlab beradi. Menimcha kerakli kod yozildi, test qilib ko'ramiz. Hop, ajoyib. Past bo'ldi. Bizda hozir mana ko'rib turibsiz. Mana frame'imiz size'iga qarab rasmimiz katta kichik bo'lib o'zgaryapti. Ya'ni bu mana bu image'imiz responsive, mana bu image esa unresponsive deb ko'rib turibsiz. Mana shu class ichida, ya'ni mana shu responsive image degan classni image classiga image tagiga berganimiz uchun natijamiz mana shunaqa bo'lyapti. Aspect ratio o'z holida. Hop. Bosamiz, keyingisiga o'tamiz. Hop, bunda aytyapti use a retina image for higher resolution displays. Ya'ni higher resolution displaylarda image'larni qanaqa chiqarish bo'yicha o'zini tip va triklarni berib o'tmoqchi. Bu joyni o'zingiz o'qib chiqasiz. Hop, the simplest way to make your images properly appear on high resolution displays such as MacBook Pro's Retina display is to define their width and height. Okay. Ya'ni aytyapti bu so'chun MacBook Pro yoki bo'lmasam iMac'larda displayi Retina display, ya'ni high resolution, juda tiniq, yuqori sifatga ega deb bo'ladi displeyga. Ya'ni sizni image'laringiz, sizni rasmlaringiz o'zingizni laptopingizda misol uchun full HD bo'ladigan bo'lsa, biror bir rasmni chiqarsangiz, sizda tiniq ko'rinishi mumkin o'sha nima deydi, rasmingiz o'zingizda, lekin Retina displayga ega bo'lgan, juda tiniq bo'lgan displeylarda aynan shu rasm xira bo'lib qolishi mumkin yoki bo'lmasam boshqacha ko'rinib qolishi mumkin. Aynan shuning uchun tip berib o'tgan. Nima degan? Such as MacBook Pro's Retina display is to define their width and height values as only half of what the original file is. Ya'ni siz rasmni, misol uchun rasmingiz, mana bu yerda misol keltirgan 500 ga 500 rasm bo'ladigan bo'lsa, siz 250 ga 250 qilib yarmini berishingiz kerak bo'ladi. Aynan shunda nima deydi? Bu rasm Retina displayda, laptoplarda, kompyuterlarda, PC'larda o'zini sifatini saqlab qolgan holda chiqadi. Xo'p, biz nima qilishimiz kerak endi? Bizda set the width and height of the image tag to half. Okay. Xo'p, bizda 200 pikselga ega bo'lgan 200 ga 200 lik rasmimiz bor mana. Aynan shuni Retina display uchun moslashimiz kerak. Boya aytdik, yarmini qo'yishimiz kerak dedik. Demak, bu yerda stylening ichida image tag uchun propertylarni yozib olamiz. Height 100 pixel, ya'ni yarmini berishimiz kerak. Width 100 pixel. Bu yarmini qanaqa qilib topdik? Mana bu yerda aytib qo'ygan. Original width and heightlari 200 lik, 200 ga 200. Ya'ni biz endi bu yerda 100 ga 100, ya'ni yarmini berdik. Menimcha mana testimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Keyingisiga o'tamiz. Make typography responsive. Endi bizni tekstlarimizni responsive qilishimiz kerak. Instead of using EM or pixel to size text, you can use viewport units for responsive typography. Viewport unitlaridan foydalangan holda bizni percentagelar bergan holatda yoki bo'lmasam o'zini dimensionlarini bergan holatimizda mana bu tekstlarimizni responsive qilib saqlab qolishimiz mumkin ekan. EM yoki pixel ishlatmasdan viewport unitlaridan foydalanish sizga ko'proq imkoniyat beradi. Mana bu yerda the four different viewport units are deb o'zi berib o'tgan. Buni o'zingiz o'qib olasiz. Xo'p, here's an example that sets a body tag to 30% of the viewport's width. Ya'ni viewport width bo'yicha 30% ga qo'yib berar ekan. VW. Buni esingizda saqlab qo'yishingiz kerak. VW viewport width, VH bo'ladigan bo'lsa height bo'yicha, Vmin, Vmax bu maksimum minimum. Xo'p,
Set the width of the h2 tag to 80% of the viewport's width. Okay, ya'ni viewport widthni h2 tagimizga uchun 80% ga qo'yib berishimiz kerak. And the width of the paragraph as 75% of the viewport's smaller dimension. Ya'ni biza bu yerda endi smaller dimension deyapti. V min bo'ladi bu. Smaller dimension bo'ladigan bo'lsa. Hop. Style qilib olamiz. Hop, birinchi nima qilamiz? H2 uchun yozamiz. H2 width hop 80%, 80. Viewport width bo'yicha qilishimiz kerak. VW hop, endi P tagimiz uchun rule yozamiz. Width nima qilishimiz kerak? 75%. Viewport's smaller dimension min. Va ko'rib turganingizdek aytganini qildik. Testlarni run qilamiz. Hop 75 bitta ancha semikolon qolib ketdi. Hop, mana. Demak, ko'rib turganingizdek responsive web design principles'ni o'rganib oldik. Keyingi qismimizda CSS Flexbox, CSS gridlar bo'yicha bo'ladi. Va responsive web design projects'ni xudo xohlasa sizlar bilan birga qilamiz. Ya'ni shu 5 ta kichik proyektni qanaqa dizaynlashtirish va qanaqa steplardan o'tishni birga ko'rib olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.